الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكننا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي. على بركة الله نشرع اليوم الأربعاء. بugün 2024 yıl 27 noyabr. Alloh taolaning barakati bilan saxovatli qo'llar xayriya tashkilotiga yuborilgan yordamlar evaziga taom ulashishlik uchun hozirlik ko'rmoqdamiz. Ushbu taomlar davom etayotgan urushlar sabab G'azo janubida qochqinlikda yashayotgan ko'plab oilalarga taqdim qilinadi. G'azo ahliga yordam qilayotgan barchaga Alloh baraka bersin. Thank you.